Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Hammaga xayrli kech. Va'da berganimdek, mana 18:15 da ko'rishib turibmiz. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan ayollarni homilador vaqtida yoki tug'ruqdan keyingi sog'ligi haqida gaplashamiz. Bizning suhbatdoshimiz bor. Suhbatdoshimizning ismi Robiya. U naturopat, ya'ni bu O'zbekistonda unchalik ham keng tarqalmagan tabib deb aytsak ham bo'ladi. Menimcha Robiya o'zini kasbi haqida ozgina gapirib beradi. Robiya, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, va alaykum assalom. Hammaga assalomu alaykum. Yaxshi eshityapsizmi? Ha, boshlaymiz. Tinglovchilarga eshitilyapti deb umid qilaman. Eshitilayotgan bo'lsa plus yuboringlar iltimos. Xotirjam bo'lishimiz uchun. Sekinroq menimcha. Demak, bugungi mavzuyimiz, rahmat. Bugungi mavzuyimiz ayollarni sog'ligi, psixologik va jismonan sog'ligi haqida gaplashamiz. Robiya o'zini ishini ustasi, ya'ni aynan jismonan sog'lik haqida hamma narsa biladi. Onalarni homiladorlik paytlari va tug'ruqdan keyingi tushkunlik holati, depressiyalari haqida gaplashamiz. Inshaalloh. Assalomu alaykum, va alaykum assalom hammaga, Robiya. Homiladorlik paytidagi sog'lik haqida gapirishdan menimcha boshlaysiz. Aha. Avvalambor prenatal multivitaminlardan boshlasak, homiladorlikda hammamiz ichadigan kerakli bo'lgan vitamin va minerallardan. Prenatal multivitamin deganda, kстати, Robiya O'zbekistonda yashamaydi, ko'p o'zbekcha gapirmagani uchun bazik so'zlarni o'zbekcha aytolmay qolishi mumkin. Multivitaminlar deganda, prenatal deganda homiladorlik paytidagi tug'ishdan avvalgi homiladorlik payti va tug'qandan keyingi ichiladigan vitaminlarni prenatal deb odatda aytishadi. Multi degani bitta vitaminnikida har xillari aralashgan. Demak, Robiya shu haqida gapirmoqchi. Aha, bu prenatal multivitaminlarni tabiiysini iloji boricha prezervativ dorilar qo'shilmaganini tanlash lozim, ayniqsa homilador ayollar. Itarlayotgan vaqtda e'tiborli bo'lish kerakki, miqdorida kalsiyum, vitamin D yetarlicha bo'lishi kerak, kamida 500, chunki bu kalsiyum, vitamin D'lar suyak rivojlanishiga, ya'ni miya rivojlanishiga juda ham yosh bolajon qorindagi chaqaloq uchun juda ham kerakli narsa. Shuningdek, multivitaminlar tarkibida vitamin B, vitamin C, zink, yod, iodine, yod, folat yoki folik asid deb ham ataladi. Shular ham mavjud bo'lishi kerak. Bular juda ham zarur bolani yaxshi rivojlanishiga, ayniqsa ikkinchi trimesterda, trimester deb ataladi o'zbekchasiga. Trimester deymiz. Birinchi, demak, homiladorlik paytida uchga bo'lingan, birinchi 3 oy, trimester, ikkinchi va uchinchi, ikkinchisida demoqchi. Muhim ikkinchi trimester. Aha. Bularni ozligi chaqaloqning yaxshi rivojlanmay qolishiga ta'sir qilishi mumkin. Masalan, zink ozligi, bola kichik tug'ilishi yoki folat, ya'ni folik asid nogironlik bo'lishiga sabab bo'lishi mumkin. Orqa umurtqalar yaxshi rivojlanmay qolishiga, vitamin C ni kamligi bo'lsa, immunitetni sust bo'lishiga olib keladi chaqaloqni. Hamda vitamin C onada o'zida ham kam bo'lgani uchun homilador paytida juda ham ko'p kasallanishi mumkin. Vitamin D hamda folik, terka vitamin D bilan folik oz bo'lsa homiladorlikda ter kasalliklarini keltirib chiqarishi ham mumkin chaqaloqda. Temir modda bilan hemoglobin, ya'ni qon ozishi juda ham ko'p uchrab turadigan
kasalliklar hisoblanadi homilador paytda, chunki ayniqsa ikkinchi trimestrdan keyin homilador ayolning qon aylanishi tezlashib, tobora tezlashib boradi. Shuning uchun o'zi allaqachon temir moddasi kam bo'lgan ayollar aynan shu vaqtga kelganda qon temir kamligi oqibatida qon ozayib ketishi mumkin. O'shaning uchun dietaga juda ham e'tiborli bo'lish kerak. Homilador ayol dietasida yetarli miqdorda temir modda iste'mol qilayotgan bo'lishi lozim. Keyingi gapirib o'tmoqchi bo'lgan gapim bu homiladorlik. Robiya, hozirgi gapingizdan men bitta xulosa qilib qo'yaman. Demak, homilador ayollar albatta vitaminlar o'zini yegan ovqatiga e'tibor berish kerak ekan. Undan tashqari qo'shimcha ham vitamin ichish kerak ekan. Miyasi, bola miyasi rivojlanishi uchun, umurtqasi rivojlanishi uchun kalsiy, sink va folik kislotasi juda ham muhim ekan va vitaminlarni iloji boricha tabiiysini olish kerak ekan. Ya'ni ichida zararli moddalar yo'g'ini. Qanday farqlab olsa bo'ladi buni, Robiya? Tabiiy bilan tabiiy emas vitaminlarni. Buni farqlab olish uchun ozroq bilimga ega bo'lish kerak, lekin bilimga ega bo'lmasa App Store'larda, Play Store'larda bunaqa applar juda ham ko'p. Xarid qilgan prenatal vitaminingiz orqasiga qarab tushunmayotgan birorta ingredientingiz bo'lsa, shu shularga yozsangiz sizga tabiiymi, tabiiy emasmi, bu qayerdan olingan, shunaqa ma'lumotlarni chiqarib berishi mumkin. Demak, hech bo'lmaganda agarda ma'lumoti yo'q ona bo'ladigan bo'lsa, olmoqchi bo'lgan vitaminingizni shundoq Google'ga yozib turib, ruscha tabiiymi yoki yo'qmi deb ham savolga har qalay javob olsa bo'lar ekan. Olsa bo'ladi. Juda ko'pini Google'dan topsa bo'ladi inshaalloh. Keyingisi o'tsak bo'ladimi? Keyingisi ko'proq siz bilan bog'langan. Bu homiladorlikda garmon almashish holatidagi ya'ni homiladorlikda garmon almashish holati bo'lib turadi. Hammamiz ham buni bilamiz. Buni oqibatida endokrin sistemamizga ta'sir qiladi, ya'ni garmon tez almashishi. Endokrin sistema ruhiy salomatliklarni bir endokrin sistema bilan garmon bir-biriga bog'liq va ruhiy salomatlik bilan nima deydi, garmonlar bir-biriga juda ham bog'liq. Tushuntirib olgan bo'lsam, ya'ni chunki shu garmonlarni ishlab chiqishi odamni kayfiyatini, ruhiy holatini o'zgarishiga sabab bo'ladi. Ya'ni garmonlar o'zi bizni xursand bo'lishimiz, xafa bo'lganimizda ham shunaqa garmonlar ishlab chiqarilgan bo'ladi, har xillari. Bu garmon almashish ayol kishining xulq-atvoriga, hissiyotlariga ta'sir qilishi mumkin. Shu yerda stress holatlari, depress holatlari ko'p uchrab turadi. Afsuski, bizni o'zbek nima deydi, o'zbeklarda juda ham kam gapiriladigan topik. Nima deydi, swept under carpet deyiladi-yu inglizchasiga. Nima desam bo'ladi, homiladorlikda ko'p siqilish hamma ayolda ham bo'lib turadigan narsa, lekin biz o'zbeklarda anaqa bo'lmaydi. Shu haqida ham ozroq o'zingiz anaqasi gapirmoqchi bo'lsangiz gapirishingiz mumkin. Homilador ayollarni homilador paytida va tuqqandan keyin ham, farzandi tug'ilgandan keyin ham aynan shu garmonlar almashinuvi sababli judayam kayfiyati o'zgaruvchan bo'ladi, o'zini yomon his qiladi, tushkunlikka tez tushadi, balkim har xil ovqatlarni xohlab qolishi ham aynan shu kayfiyatidagi o'zgarishlar sababidan. Keyin bu siqilishlar, kayfiyat o'zgarishlarini atrofida ko'pchilik ham tushunolmaydi. Biz homilador ayollar nimani bilishimiz kerak? O'zimizni iloji boricha shu stress holatdan olib chiqishga harakat qilishimiz kerak. Chunki bu stress holat tug'ilmagan chaqaloqqa juda ham ziyon bo'lishi mumkin. Homiladorlikda ko'p siqilish oqibatida qon bosimi oshadi. Qon bosimi oshgandan keyin tabiiyki bu chaqaloqda, onada yurak kasalliklarini keltirib chiqishi mumkin. Erta tug'ilish, nimjon bo'lish va hattoki mana neurological problemalar, ya'ni miya kasalliklarigacha olib kelishi mumkin homiladorlikda ko'p siqilish oqibatida.
Nima qilish mumkin? Oziq ovqatlar bilan o'zgartirish mumkinmi? Shu siqilishlarni kamaytirish mumkinmi? Siqilishlarni kamaytirishlik uchun manimcha ko'proq psixolog psixologga psixolog yordam bera oladi deb o'ylayman. Ovqatlarchi, ovqatlarni o'zgartirish mumkinmi qandaydir nima bilan? Ovqatlari endi bu nimani homilador ayolni o'ziga bo'l. Masalan, ba'zi ayollar stress bo'lgandan o'zingiz ham psixologsiz bilasiz. Stress holatda ko'p yeyish ularni stress holatidan olib chiqib keta oladi. Shirinlik nima shu ayolni yaxshi his qildirayotgan bo'lsa shu yeyish tavsiya qilinadi. Homiladorlikdan keyin уже chaqaloq tug'ilib bo'lgandan keyin prostagen gormonimiz riski tushib ketadi. Shuni oqibatida ham postnatal depression kelib chiqadi. Bu homiladorlikdagi siqilish gormon almashdan 2 barobar kuchliroq bo'lar ekan. Buni oqibatida albatta prostagen gormon tushishi oqibatida salomatlik ayol kishining ruhiy salomatligiga ta'sir qiladi. Va birinchi bo'lib ta'sir qilayotgan narsa bu emizishga ta'sir qilishi. Hozir Instagramimda juda ham ko'p emizish haqida savollar kelib turadi qizlarimizdan. Sutim ozayib ketdi. Qaynanam suti yetmayapti deydi. Nima qilsam bo'ladi opa? O'zi bu tabiiymi? Hammasi bilan gaplashganda juda ko'pini sutini ozini sababi asosan stress bo'lib chiqadi. Ayollarimiz shu narsani tushunishi kerakki, stress holati sutimni ozaytiryapti, bolani injiqlashiga olib kelyapti. Shu narsani nima deydi, chek qo'yishga harakat qilish kerak va bu holatlardan chiqib ketishning asosiy yo'llari yaxshi dam olish ekan. Ya'ni asosan tug'ilgan ayol nimadan ko'proq stress bo'ladi desa, birinchi o'rinda bolam sutim yetmayapti degan gumon. Keyin albatta bu yaxshi uxlamaslik. Buni hammamiz ham yaxshi bilsak kerak, hammamiz ham onamiz, hammamiz ham nima deydi, yaxshi uxlolmaymiz kech kirganda. Bu hammamizda ham bo'lib turadigan holat. Ha, shunaqa paytda meni hayron qilgan, eng hayron bo'lgan narsam shifokorlar tarafidan aynan shu holat ketayotganda yosh onalarga smislarni tavsiya qilish. Juda ham ko'p yosh onalarga smislarni tavsiya qilinadi. O'ylamaydiki, nimaga bu sut ozayapti, nimaga bu bola injiqlanyapti, nimaga bu ona siqilyapti. Bir qizimiz yig'layotganini jo'natyapti. Menimcha shu boshda shu narsa ketyapti. Shekilli. Avvalambor, agar shu holat sizda kuzatilayotgan bo'lsa, birinchi o'zingizga shu narsani niyat qilingki, siz yaxshi ish qilyapsiz, siz yaxshi onasiz. Sizga sutingiz yetarli. Shunchaki stress holatda yomon gumonda yurgan bo'lishingiz mumkin. Smesni qo'yib qo'ying, chunki bunaqa holatda smesni introduce qilish, ya'ni nima deydi, introduce, olib kirish, ishlatishni boshlash bu eng yomon uslubga uslubdir. Chunki ona suti nima qanday qilib tushuntirsam ekan, onani suti nima deydi, tengi o'rnini hech narsa bosolmaydi demoqchisiz. Albatta, ha, onani sutini o'rnini hech narsa bosolmaydi. Bu smeslarni tarkibida har xil ximyoviy moddalar bo'ladi. Bular hammasi nima deydi, ichaklarni buzishga olib keladi. Asosan mana smeslarni tarkibida eng birinchi ko'p keladi uchraydigan narsa bu molda suti. Ya'ni molda sutidan qilingan smeslar. Molda sutidan qilingan smeslar haqida bir nimani tushunishimiz kerakki, bular 10 kilogrammli buzayni, ya'ni shu molni molasini 6 oy ichida 30-40 kilogrammga chiqarib berish uchun yaratilgan sutdir. Yaxshi tushuntira olgan bo'lsam, bu inson organizmi
bu darajada kuchlik proteinga boy, bu darajada kuchlik og'ir nimalarni ko'tara olmaydi. Ayniqsa yangi tug'ilgan nimjon bola. Bu echkini sutidan bo'lgan smeslar ozroq bo'lgani bilan Alloh taolo o'zi yaratgan tabiiy yaratib qo'ygan onaning sutiga hech narsa yetmaydi. Ya'ni onaning sutini hech narsa bosmaydi. Bu onaning suti emizish nafaqat bolaga, balki onani o'ziga ham foydali. Chunki emizish onani o'zida haqiqiy kasallikdan oldini oladi. Eng asosiysi bu ko'krak rak kasalligini oldini olar ekan. Va emgan bola immuniteti kuchliroq bo'ladi. Ya'ni allergiya, taxir, rak, shunga o'xshagan kasalliklar emgan bolada kamroq uchrar ekan. Yana shu bilan birga joyda ruhan o'ziga onaga va bolaga ta'sir qilishini ham aytmoqchi edim. Emizganda beixtiyor xohlasak xohlamasak farzandimizni qo'limizga olamiz, quchoqlaymiz. Uruga terimiz tegib turadi. Shu sababli ham bolani ruhani rivojlanishi ham yaxshi tarafga o'zgaradi. Ya'ni bola o'zini onasini bag'rida xavfsiz joyda his qiladi. Undan tashqari mana shu gormonlar ishlab chiqarilishini aytadigan bo'lsak, yodingizda bo'lsa postlarning ichida bitta rasm bor. Ona va bola bir-birini quchoqlab o'tib turganda qanaqa gormon ishlab chiqarayotganini suratda ko'rsatgan. Ya'ni har safar biz farzandimizni quchoqlaganimizda, hattoki emizgan vaqtimizda ham ana shunaqa holatlar bizda o'targan. Ya'ni bolaga smesh tayyorlab berganingizdagi bola bilan sizning munosabatingiz va o'z ko'krak sutingiz bilan boqqaningizdagi munosabatingiz farqi bo'lar ekan. Ham ruhan ham jismonan ham jismonan smes haqida oxirgi naqama haqqi aytib qo'ysam smes ichgan bolalarni ayniqsa mana mol sutidan bo'lgan smeslar deb ziyon moddalar jumladan prezervativlar har xil ranglar va hattoki nima deydi smart marketing qilib juda ham zo'r uslubda ishlangan bo'lsa ham vitamin minerallar qo'shilgan bo'lsa ham bu juda ham ko'pida sintetik vitaminlar ishlatilgan bo'ladi. Buni bergandan bermagan afzal. Ya'ni albatta nima deydi, umuman bermasa bo'lmaydigan paytlar bo'lib qoladi. Holatlar bo'ladi. Bunaqa paytda to'g'ri tushunaman. Bunaqa paytda onalarni nima deydi, judge qilmas kerak. Muhokama qilmaymiz. Boshdan endi taqdir bo'lib, umuman bolaga boshqacha narsa bilan bolani katta qilish imkoniyati, ya'ni ko'krak suti bilan boqish imkoniyati bo'lmaydigan holatlar bo'lib qoladi. Qanaqa holatlar shunaqa holat desak bo'ladi, Robiya? Qachon boshdan imkoniyat bo'lmabdi deb aytsak bo'ladi? Masalan, mana ko'krakda rak bo'lishi mumkin. Ba'zi ayollarni ko'krakda rak, ko'krakda bez kasalliklar bo'lishi mumkin. Shunaqa paytlarda rostdan ham sutiga ziyon qiladi. Va bu sutni ichgan bolada zaharlanish oqibatlari kelib chiqishi mumkin. Keyin ko'p hozir bu yerda infeksiyalar bor ekan. Va shu aytsam ham bo'lursa kerak, ozgina uyatli bo'lsa ham aytaman. Ba'zi ayollarimizni emiz olmasligi sabab shunchaki inverted nipples deydi, o'zbekcha inglizchasiga qanday qilib tushuntirsam bo'ladi buni. Uch yo'q bo'lishi mumkin, ya'ni qiynalishi mumkin. Va bu men o'ylaymanki, bu emizmaslikka sabab bo'la olmaydi deb o'ylayman. Chunki hozir zamon juda ham rivojlangan. Agar sizni sababi shu bo'lsa, hozir onani sutini sog'ib oladigan apparatlar chiqqan. Va hattoki shundan sog'ib farzandingizni shu orqali boqsangiz ham bo'ladi. Bu smesdan foydaliroq nima deydi, alternative option hisoblanadi. Yana bitta rus onalarni shunaqa chatlarida o'qigandim. Ba'zida onalar oshchi sutlarini olishib muzlatib xolodilnikda maxsus paketlarga solib olib qo'yishar ekan, farzandlari katta bo'lgandan keyin kashalar pishirganda ham o'zini sutida pishirar ekan. Shunaqa kulgilikka o'xshaydi, lekin bola uchun mol sutidan ko'ra ancha yaxshi. Men shu onalardan biriman. Men 2 yil oldin farzandimda xuddi shunaqa holat bo'lgandi. Menda ham shu muzlatib
2 yoshdan keyin ham har kasal bo'lganda men ayniqsa mana sut boshida xolesterol sut keladi. Ya'ni sariq sut buni onalarimiz yaxshi bilsa kerak. Bu bolaning rivojlanishi uchun juda ham kerakli hisoblanadi. Ayniqsa bu xolesterol sutda vitamin K miqdori baland. Keyingi keladigan mucho, ya'ni oq sutdan ham foydaliroq bo'lgani uchun men aynan shu sutimni ko'proq saqlab qo'ygandim va har safar o'g'lim kasal bo'lganda shu sutdan foydalangandim. Chunki bu sutni tarkibida antibiotiklar ham ko'proq bo'ladi. Bola tezroq o'ziga kelish uchun shunaqa Alloh yaratgan ekan. Robiya shunaqa savolni berishdi. Bir ikkita ayollar savol berishdi. Farzandlari smet berishni boshlagandan keyin o'zlarini emmay qo'yibdi. Nima qilish mumkin? Keyingi gapiradigan temam aynan shu haqida edi. Farzandlari smet bergandan keyin emmay qo'ygan buni sababi juda ham oddiy. Chunki sutni ko'paytirishni eng muvaffaqiyatli yo'li bu birinchidan tug'ilgandan keyin farzandingizni iloji boricha 3 soat yoningizda olib qolishingiz kerak. Buni Rozali opaga boya ham aytgandim. Avstraliyada doktor Robin Thompson degan yangi bir emizish breastfeeding professori chiqqandi yaqinda. Shuni nima ilmiy ishini o'qigandim. Shu ayol 50 yil izlanishlar davomida uyda tuqqan ayollar, ya'ni tuqqandan keyin bolasini ko'kragiga qo'yib, bolasi bilan siz hozir aytgandek ko'proq yaqinlik qilgan ayollarni emizilish paytida sut ko'p bo'lishi, ya'ni emizganda qiynalmasliklar ko'proq bo'lgan. Shundan kelib chiqib aytganki, tuqqandan keyin ayol kishi chaqalog'ini 3 soat yonida olib o'tirish majbur, ya'ni kerakli deb aytgan va buni 3-6 soat deb nomlagan. Va shu sistemasini necha yillardan beri shu ayollarga qo'llab keladi. Ba'zi ayollarga umuman emizolmay qolgan, suti ozaygan ayollar shu sistema bilan ancha o'zlariga samarali yana qolgan. Ya'ni 3 soat oldida olib o'tiradimi? Albatta, bu 3 soat oldida olib o'tirish hamma joyda ham bo'lmasi mumkin. Masalan, unnecessary interventionlarga bo'ladi bu, ya'ni kereksiz muolajalar. Kerak tug'ilgandan farzand tug'ilgandan keyin masalan o'lchash deysizmi yoki cho'miltirish deysizmi, shunga o'xshagan narsalar kutib tura oladi. Farzand tug'ilgandan keyin iloji boricha ona farzandini yonida ko'kragiga qo'yib 3 soat navbat-navbatdan emizish turish kerak. Bu sut kelmagan bo'lsa ham bu onani yaxshi sutini nima deydi establishment, yaxshi sut o'zidan yaxshi sut keltirish bitta sabablardan biri bo'la oladi shu uslub. Keyin nima deydi o'zbekchasini topolmay qoldim. Tez-tezda emizib turish ham shu sutni ko'paytirishga sabablardan bo'ladi. Ya'ni mana masalan deylik 24 soatda har bir ikki ko'krakdan 7 mahal emizish. Smes hozir savolga qaytadigan bo'lsak, smes o'tgandan keyin deylik mana hozir shu qizimiz emizolmayapti chunki sutim kam deyapti. Farzandini tez-tez emizmasdan o'rniga smes beryapti. Alloh taolo ayol kishini organizmi shunday yaratib qo'yganki, tez-tezda muntazam emizish orqali sut ko'payadi. Keyin emmagandan keyin tabiiy organizmimiz bo'ldi, sut kerak bo'lsa ekan deydi-da, ozroq sut ishlab chiqaradi. Albatta. Bu ko'ryapsizmi birinchi xatoni? Avval agar sutingiz smes orqali ozayotgan bo'lsa, birinchi qiladigan ishi smesni to'xtatish. Chunki siz farzandim och qolmasin deb smesni beryapsiz, lekin nimaki aslida o'zi ozishiga yana ham sabab bo'lyapsiz. Bu chaqaloq qiynalsa ham tez-tezda tez-tezda muntazam ravishda ikki ko'krakdan kuniga kamida 7 mahalda emizib turish kerak
faqat shu yo'ligini sutni ko'paytirishga ko'proq sabab bo'ladi. Albatta boshqa sabablari ham bor. Boshqa sabablari ko'proq nima deydi, hydration. Yetarli miqdorda suv ichib turish. Bizda o'zbeklarda juda ham choy ichish ko'p bo'ladi. Choy afsuski kofein hisoblanadi. Har bir ichgan bir piyola kofeinga organizmdan 2 piyola suv chiqib ketadi. Sutni 80-90% atrofida asosan suvdan tashkil topgan uchun sut kam suv ichish oqibatida sutimiz ham ozayish mumkin ekan. Demak, choy emas, aynan suv ichish kerak ekan. Aynan suv. Choy ichganimizda yoki kofe ichganimizda ham aytgancha, shu suyuqlik organizmimizda qolish emas, suv chiqib ketar ekan. Uni qayta ishlash uchun ko'proq yana ham suv ichish kerak bo'lar ekan. Suv boshqa narsaga, choyda suyuqligi, ya'ni suvi ichidagi boshqa narsaga ishlatilar ekan. Ya'ni sut ishlab chiqarish kerak emas. Albatta. Yana bir shu ismingiz berish haqidagi savolga qaytadigan bo'lsam, qay darajada nima deydi, butilkalar deydimi? Shishalar, butilkalar qay darajada zo'r ishlangan bo'lmasin, bari qaytdingmi? Baribir ham qay darajada zo'r ishlangan bo'lsa ham shu silikon shishalar hech qachon onani yumshoq ko'kragini mimik qilolmaydi, ya'ni o'rnini bosolmaydi. Siz qancha shisha berganingiz sari bolada shuncha confusion, ya'ni chalg'ish bo'ladi. Bu uslub bilan bolani chalg'itib ham yaxshi emizolmaysiz, ham bolada dankasalik uyg'onishi mumkin. Chunki tayyor shishadan kelgandan keyin albatta onani emgisi kelmaydi. Qancha onani emgisi kelmay ozaygani sari albatta sutdan shu yo'l bilan ozayaveradi. Demak, mana shu yerda e'tibor berishimiz kerak bo'lgan narsa, onani emish sutni butilkachadan emishdan ko'ra qiyinroq, boladan ko'proq harakatni talab qiladi, yuzidagi muskullarni ishlatishni talab qiladi. Bolalar agarda butilkadan smes ichishni boshlasa, kamroq, osonroq yo'lini tanlar ekan. Albatta. Bu shirinroq bo'lganligi uchun emas, aynan osonroq bo'lgani uchun ekan. Yes, osonroq bo'lgani uchun va yana bir to'xtalib o'tish kerak bo'lgan narsa, bu butilkada ichgan, sut ichgan bolalar qorin og'rilari, qorindan bo'lish, ya'ni qon kasalliklari ko'proq uchrab turadi, chunki shishada, ya'ni butilkada suv ichganda havo to'lib shishaga havo kiradi va bu havoni nafas yo'llari yaxshi rivojlanmagan bolalar yutgandan keyin qonidan bo'lishga olib keladi. Ayniqsa mana yosh onalarimiz shunaqa holat bo'lganda o'ylaydiki, ha bolam yig'layapti, yo sutimga to'ymayapti yoki boshqa narsalarni o'ylaydi, lekin aynan shu narsani xayoliga keltirmaydi demoqchiman. Shu yerda bitta narsa aytmoqchi edim. Endi buni ona sifatida, men doktor emasman, shuning uchun ona sifatida o'zim o'rganganlarimdan, o'zi siz bilan ham buni gaplashganmiz, tasdiqlagansiz. Aslida 3 oygacha bolalarda moslanganligi sababli ham qornidan bo'lishi tabiiy. Ya'ni tabiiy bo'lar. Chunki havo yo'llari, nafas yo'llari har yaxshi rivojlanmagan bo'ladi. Shuning uchun shifokorlar tomonidan har emizgandan keyin bolani tikka holatda ko'tarib, kekirtirib turish kerak, chunki bola uni o'zi qila olmaydi. Shu va to'lib qolgan havosi u qonini og'ritadi. Shu havo o'zi chiqara olmagani uchun ham shisha, havo to'la shisha buni havo chaqaloq ichiga ko'proq havo yetkazib beradi. Shuning uchun emizgan bolalarda qorin og'rish kamroq uchrab turadi. Keyingi narsa yana nima haqida? Muntazam ravishda emizish haqida gapirdik. Sutga bu haqida ko'pay. Shu emizish haqida xulosa yasab qo'ymoqchi edim. Demak,
iloji boricha onalar farzandlarini o'zlari emizishga harakat qilish kerak. Agar sutlari kam bo'lsa, emizishni kamaytirib, smes o'rniga berish o'rniga ko'proq baribir emizishda davom etaverish kerak ekan. Shunda suti o'zi ko'payib qolar ekan. Organizmimiz boshqa narsalarga o'sha miya o'zi buni boshqarar ekan. Qancha ko'p emizsiz, shuncha ko'p kerak degan xayol bilan, ya'ni organizm o'zi o'ylab ko'proq sut ishlab chiqarar ekan. Qancha kam emizsiz, shuncha kam ishlab chiqarar ekan. Ya'ni sut oz deb o'ylaganingizda ham bolani emizishda davom etaversangiz sut ko'payib qolar ekan o'zi. Shu yerda qaysi payg'ambar haqida anaqa bor edi, yoshi katta kampir emizganda sut kelganligi haqida. Shunaqa bo'lishi mumkinmi Robiya? Ya'ni farzand bola tug'magan, lekin rosa ko'p bola emsa uni sut kelishi mumkinmi? Bo'lishi mumkin. Ayniqsa nima deydi? Chaqaloq masalan mana chaqaloq tuqqaniga 5-6 oy bo'lgandan keyin sut to'xtatib qo'ygandan keyin sut kelishi to'xtadi bo'ldi deb xato qilib onalar to'xtatib qo'yadi va 2-3 oy semes o'tgandan keyin уже anaqa onani sutini qanchalik kerakligini tushungandan keyin kelib shu shifokorlardan ko'pchilik so'rarkan qanday qilib yana shu sutimni ko'paytirsam bo'ladi deb. Birinchi beriladigan javob bor emizgin deydi. Qancha ko'p emgan sari lav hormon, hozir siz aytayotgan gormon, endokrin gormoni hisoblanadi. Shu bolaga qancha muhabbat bilan qaraganda, qancha ko'p emganda shu emizdirish, ya'ni lav gormoni uyg'onib, yana sut kelishi mumkin. Men bu haqida eshitdim, shu payg'ambar katta ayol emizish haqida juda ham qiziq voqea bo'lsa kerak. Na, hozir qaysi payg'ambarimiz menga esimdan chiqib qoldi, lekin bir ayoli boshqa birinchi ayolidan bola ko'rmaydi. Ikkinchi menimcha zamzam suv chiqqan paytidagi shu hikoya menimcha edi. Ibrohim alayhissalom. Ibrohim alayhissalom menimcha shekilli. Aha, endi davom etamiz. Demak, shunaqa bo'ladigan bo'lsa, emizish kerak ekan. Hattoki ancha vaqt bo'lgan bo'lsa, emizmay qo'ygan bo'lsangiz, yana davom etib, lekin faqat sabr kerak va bugun mana telefonlar haqida savol javob qilib gaplashganimizda ham ko'pchilik aytdi, farzandimga telefon berib qo'yaman, chunki boshqa uyda odamlar ko'p, men boshqalarga qarashim kerak deyapti. Yana ko'p savollar bo'lganida o'zimni shaxsan tanishlarim orasida ham bor, bolani shu beshikka boylab qo'yish, ya'ni bolani birinchi o'ringa qo'ymaslikni nazarda tutyapman, aytyapman. Demak, har doim onalar unutmasligi kerak, bizni farzandimiz birinchi navbatda bo'lishi kerak. Qorni borasida ham, mehr borasida ham qarash har doim uydagi ishlardan, uydagi hamma boshqa odamlardan, chunki uydagi boshqa odamlar o'zlari yura oladi, hojatga bora oladi, o'zlari ovqat qila oladi, ovqat solib bersangiz yeya oladi yoki solib bermasangiz ham och qolib o'zini o'zi o'ziga o'zi g'amxo'rlik qila oladi. Bolalar bo'lsa bizga juda ham muhtoj, nafaqat shu ovqat berish borasida, balkim ruhan ham. Psixolog sifatida aytishim mumkin, birinchi yil davomida bola iloji boricha onani oldida bo'lishi kerak. Ish qilib olish uchun uni beshikka bog'lab qo'yish uzoq vaqtga yoki shu 1 yoshga to'lmagan bolaga telefon qo'yib berish. Albatta ba'zida favqulodda holatlar bo'ladi, ya'ni boshqa ilojingiz yo'q, telefon ko'rsatib unga nimadir qilishingizga to'g'ri keladi, o'zingiz hojatga borarsiz balkim, ya'ni juda ham favqulodda holat, lekin buni doimiy boladan dam olish uslubi qilib olish to'g'ri emas va har doim onalar unutmanglar, birinchi navbatda farzandingiz va o'zingiz, birinchi navbatda o'zingiz aslida, keyin farzandingiz, ya'ni o'zingiz sog'lom, xotirjam, yaxshi bo'lganingizda keyin yaxshi ona bo'la olasiz va sizga eng muhtoj odam oilada bu farzandingiz. Shuning uchun emizish borasida ham, birga bo'lish borasida ham bolalarni birinchi o'ringa qo'yinglar, chunki birinchi yil juda ham tez o'tib ketadi va uni hech qachon qaytarib bo'lmaydi. Bolani sog'ligi, ruhan rivojlanishi borasida boshqa birinchi yilga to'g'ri keladigan insonni umridagi vaqt yo'q boshqa. Ya'ni birinchi yildagi o'zgarishlar, birinchi
yildagi muhim har bir soatlar umridagi boshqa hech qaysi paytga tengmas. Shuning uchun iltimos bunga juda ham jiddiy qaranglar. Albatta, bolalar katta bo'lgan sayin har xil kasalliklar uchraganda onalarda afsuslanishlar ham bo'lib uchrab turadi. Nimaga o'z vaqtida emizmaganman, sabr qilib atrofimdagilar menga nima deydi, tushungan bo'lish kerak, yordam bermagan, o'zim shu emizilib mahkam ushlamaganman degan afsuslanishlar juda ham ko'p uchraydi. Shuning uchun ham birinchi siz bilan live qilmoqchi bo'lganimda aynan shu emizilik haqida qilish kerak deb o'yladim. Chunki bu sog'lom hayotga birinchi qadam hisoblanadi. Onani suti bilan katta bo'lishlik va hozirgi zamonda smis bilan katta qilish afsuski juda ham moda bo'lib qolgan. Chunki bu ayollarimizga, yosh onalarimizga o'rnab qolganki, smislar ham nima deydi, onani sutidek foydali, onani suti bo'rnini bosa oladi degan tushuncha. Afsuski bunaqa emas. Favqulodda vaziyatlarda tushunsa bo'ladi, lekin yosh onalarga iltimos qilgan bo'lardim. Iloji bo'yicha farzandim sog'lom bo'lsin, kelajakda har xil afsuslarda bo'lmay desanglar, iltimos emizinglar farzandinglarni. Shu jumladan yana bir narsani eslatib o'tsam, yosh onalarga emizayotgan paytda o'zinglarni hech qachon nima deydi, sutinglarni yetmayotgan, o'zinglarni past ko'rish yoki siqilish, iste'mol qilayotgan narsalarga e'tibor bermaslik va hattoki mana hayzni ham sutga bog'liqligini esinglardan chiqarmanglar. Hayz, mana ko'pchilik ayollarimiz bilamiz, hayzimiz chaqaloqlik bo'lganimizdan keyin 5-6 oygacha qaytib kelmaydi va aynan farzandimiz 5-6 oylik bo'lib, kuchga to'lib, ko'proq sut ichishni boshlaganda ko'p ayollarni hayzi qaytib kelar ekan. Hayzi qaytish jarayonida, ovulyatsiya jarayonida sutni ta'mi hidi o'zgarar ekan va aynan o'sha vaqtda ko'p onalar bolalari injiq bo'lib qolgani uchun sutini ta'mi va hidi o'zgarganda o'ziga o'zi o'ylar ekanki, sutim ozayib qoldi, men qo'shimcha ovqat berishim kerak yoki smis berishim kerak va yana xuddi shu rezultat kelib chiqadi oqibatida. Smis boshlagandan keyin rostdan ham suti ozayadi. Agar bu hayz sabab bo'lmasa, iste'mol qilayotgan narsangiz ta'mi o'zgartirishni ham esingizdan chiqarmang. Achchiq narsa bo'ladimi yoki qorinni og'ritadigan narsalar bo'ladimi, shu narsalar ham sutni ta'mini o'zgartirishi mumkin va hattoki mana psixolog sifatida krizis paytlarda ham bolalar shunchaki injiqlanayotgan bo'lishi mumkin. Aynan shu bolani injiqligini sutingizni ozligiga bog'lab xulosa qilishga shoshilmang, iltimos. Robiya, siz aytmoqchi bo'lgan gaplaringiz tugadingizmi? Tugadi. Hamcha hamma narsani. Endi men shu mavzuda tug'ruqdan keyingi tushkunlik, depressiya deb mavzu qo'ygandim. Shu haqida ozgina gapirib, xulosa yasamoqchiman. Demak, 10%dan 20%gacha ayollar tuqqandan keyin tushkun kayfiyatda bo'lishadi, depressiyaga tushishadi va bu oddiy depressiya, shunchaki tushkunlik emas, hattoki jiddiy depressiya bo'lishi mumkin. Ya'ni bolani qaragisi kelmaslik, o'ziga zarar yetkazishi kabi jiddiy tusdagi depressiya bo'lishi ham mumkin. Agarda siz yangi ona bo'lsangiz, ya'ni yosh farzandli ona bo'lsangiz va o'zingizni shunaqa tushkunlik kayfiyatida his qilsangiz, demak, depressiya bo'lishi uchun nafaqat tushkunlik, sizda kelajakka umid yo'qolib qolgan bo'lishi kerak. Ishtahangizda yomon o'zgarishlar, ya'ni ovqat yeyish xohlamay qolgan bo'lishingiz kerak, uyqu yomon bo'lib qolgan bo'lishi kerak. Demak, shunaqa holatlar sizda kuzatilsa, demak, depressiya har xil ko'rinishda bo'layotgan bo'lishi mumkin. Bunday holatda albatta birinchi navbatda yordam so'rash kerak. Agarda farzandingizga qaraganligi sababli, uy ishlari sababli va boshqa
narsalar sababli uxlay olmagan, o'zingizga e'tibor bera olmagan holatlar bo'lsa, turmush o'rtog'ingizdan ham yordam so'rashingiz kerak. Bizda shu odatga kirmagan, ya'ni otalar bolalarni katta qilganda ishtirok etishmaydi, afsuski. Bu yaxshi emas. Onalarda instinkt, onalik instinkti tabiiy, ya'ni ona farzand tuqqandan keyin o'zini bolaga nisbatan mehri bo'ladi. Lekin o'g'il bolalarda, erkaklarda unaqa emas. Erkaklar shu bolani boqqanda, o'zi qaraganda shu instinkti, otalik instinkti uyg'onadi. Shuning uchun qiyin vaqtlarda qo'rqmasdan turmush o'rtog'ingizdan yordam so'ranglar va bu uni o'zini otalikni his qilishiga ham yordam beradi. Ya'ni bu natijasida butun oila baxtli bo'ladi. Bola ham, ona ham. Undan tashqari onalar o'zlarini uxlashlariga e'tibor berish kerak va iloji boricha kun tartibi aniq bo'lgani ma'qul. Ya'ni nechida uxlaydi, nechida turadi, nechida ovqat yeydi va hokazo. Aniq bo'lganda hammasi dahshatli ko'rinmaydi. Onalarni tushkunligiga sabab thank you. Asosiy sababi ularni endi uddala olmayman, epla olmayman degan xayollar kelishi. Agar kun tartibi aniq tuzilgan bo'lsa, demak bu ancha hayotni yaxshilar ekan. Va uxlab olish, biz musulmonlar kam uxlashimiz kerak degan qarashlar bor. Kimdir men bilan bu haqda tortishgandi ham. Unaqa emas, aslida kam uxlash deganda uxlamaslik nazarda tutilmagan. 8 soat normani hozirga ham olib kelsak bo'ladi. Ya'ni 8 soat uxlash bu g'aflatda qolgan musulmon degani emas. Bu yaxshi, naborot, bolani, onani sog'ligi uchun farzandingiz uxlagan paytida tunda uxlamasangiz albatta uxlashni yo'lga qo'yish kerak. Bir ona savol bergandi, kechasi bilan farzandim emib chiqsa nima qilish kerak deb. Bundan ko'p sabablar bo'lishi mumkin. Kunduzgi uyqusi kechkidan ko'ra ko'proq, normadan ko'proq bo'lishi mumkin. Ya'ni kun tartibini normaga solish kerak. Yoki onaga kunduzi to'ymaganligi uchun farzandlar ba'zida aynan ruhan onani oldida ko'proq bo'lish maqsadida ham kechasi bilan onasini emib chiqishi mumkin. Ya'ni agar kunduzi farzandingiz oldingizda emas, siz ish qilib yurib, u sizdan uzoqda bo'lsa, kechqurun aynan emish orqali sizda shu mehrini o'ziga to'ldirib olayotgan bo'ladi. Albatta buni sabablarini aniqlab topish kerak, lekin bu asosiy sabablardan demoqchiman. Dilnozani turmush o'rtog'i qarashar ekan, yaxshiroq qarar ekan, ko'z tegmasin, shunaqa otalar bizni xalqimiz orasida ham ko'payaversin. Ko'payaversin, inshaalloh. Da. Da. Yana nima aytmoqchi edim? Agarda tushkunlik kayfiyati, shu depressiya juda ham jiddiy narsa bo'lsa, albatta mutaxassisga murojaat qilish kerak. Psixolog va psixoterapevtdan bo'lish mumkin. Psixoterapevt dorilar bilan davolaydi. Agarda jiddiy darajadagi tushkunlik bo'lsa, albatta unda yordam olishimiz kerak. Chunki bola buni ortidan qattiq aziyat chekib qolishi mumkin. Onalar tushkunlik holatida aytgancha o'zlarini bolalariga ham zarar yetkazishadi. O'tgan galam efirda aytgandim, afsuski bu juda ham hayratlanarli hol. Aynan onalarni o'zini farzandiga zarar yetkazgan, o'ldirgan holatlari O'zbekistonda ham holatlar bo'lib turadi, ko'p uchrab turadi. Ota o'zini farzandini, kichkina chaqaloqni nima qilganidan ko'ra onalar qilgani va bunda jinoiy kodekslarda hamma mamlakatlarda statyalar bor. Aynan onani o'zini farzandiga zarar yetkazishi degan. Demak, tushunishimiz kerak, bu depressiyani natijasi bo'lishi mumkin. Va bu ona yomon onaligidan emas, bu ona yordamga muhtojligidan, davoga muhtojligidan shunaqa qilgan. Ya'ni biz nafrat bilan ayblashimiz emas, tushkunlikka tushgan onani yordam bilan shu qiyin ahvoldan qutqarib qolishimiz kerak ekan. Agar sizda ham shu qiyin ahvol bo'lsa, buni tan olib, albatta davolash kerak. Va bu narsa onani jismonan irodasiz yoki nima deydi, ba'zilar ayollar aytadi, Allohni tanimagandan iymonsizlikdan ham deb, iymonsizlik ham yo'yadi. Bu ham noto'g'ri. Bir qator ta'kidlab o'tsam, afsuski
depresiya tug'ilgan oldin tug'ishdan keyin depresiya bu juda haqiqatda bor narsa meditsinada gormonli keskin o'zgarish oqibatida ayollar juda ham ko'p uchrab turadigan narsa. Agar birorta tanishi shu holatni boshdan kechirayotgan bo'lsa, mana Go'zaliya opa aytgandek simptomlar haqida gapirib o'tdi. Shu narsalarni birorta tanishingizda yoki do'stingizda, singlingiz, opangiz, singlingizda shu narsa uchrayotgan bo'lsa, yordam berishinglarni maslahat beraman. Chunki buni oxiri yaxshi bo'lmashi mumkin. Demek şükürlük etken noşkür emas. Noşkür onalar şükürlük etkisi emas. Demek bu organizmdagi tabii geçiyorken kandedir xolat. Hozir shurda bildim. Nozik degan qizimiz bir savol bergan ekan. Shu savolga ko'zim tushib qolmadim. Shunga javob bersam. Albatta. Men kesaba bilan tug'dim. Balki shu uchun tug'ilgandan keyin yaxshi emasdi. Hozir sizga hozir aytib o'tgan 3-6 soat aynan sizga nimizga to'g'ri kelgan, situationingizga to'g'ri kelgan. Afsuski bu kesaba bilan tug'ilgan chaqaloq juda ham ko'p uchrab turadigan narsa. Aynan kesaba tug'ilib chaqaloqni olgandan keyin olib ketadi odatda nima shifokorlar bolani tekshirish, chunki kesaba bilan bo'lgan bola albatta kesarvani bo'lishining sababi biroz jiddiy bir sabab bo'lgani uchun bolani olib ketishadi onadan va ko'p holatlarda bolalar onalar bilan bo'lmaydi. Shuning uchun emizish qiyinlashadi. O'shaning uchun kesarva qilgan ayollarga tavsiya qilaman, bolalarni qachon yoningizga olgan shans bo'lishi bilan yoningizdan jildirmanglar. Iloji boricha ko'kragilar qurib shu Rozaliya opa aytgan oksitosin gormon qisqadirib bolani onasi shu yerdaligini miyada anaqa uyg'onib sutini ko'paytirish shunaqa usullar bilan nima qilinglar iltimos. Да, shu menga ham bir xayol esimga tushib qoldi. Biz kichkina chaqaloqni hech narsani bilmaydi deb o'ylaymiz. Lekin chaqaloqlar tug'ilganda shu onasini yuragini urganini bilgan, hidini bilgan, ya'ni onasini ovozini eshitgan shu onasi oldida o'zini xotirjam his qiladi. Balkim xotira yaxshi emasdir, lekin ruhini xotirasi bor va odatda onadan uzoqlashganda bola o'zini tashlab ketilgan his qiladi. Bolalarni o'zini tashlab ketilgan, kerakmas his qilishini natijasida immuniteti juda ham pasayadi. Va natijada kasalliklar ko'proq bo'ladi. Ya'ni bolalar agar onasidan tug'ilgandan keyin uzoq bo'lsa, demak, o'zi bilmagan holatda ruhi o'zini tashlab ketilgan his qilar ekan. Asrab olingan bolalar haqidagi psixologiyasi haqida o'qiganimda shundan o'qib hayron qolgandim. Masalan, bir bolani onasi tashlab ketgan bo'lsa, jiddomga, bolalar uyiga va uni chaqaloqligida boshqa ota-ona asrab olgan, bola o'zi bilmaydi uni tashlab ketishganini va asrab olishganini, lekin baribir shu bola har yili o'zi bilmagan holida tug'ilgan kuni o'tganidan keyin tushkunlikka tushar ekan. Chunki uni ruhi tashlab ketilganini eslab qolgan va har paytda shu tashlab ketilgan paytida u xotirasi yangilanib turadi. Aslida o'zi asrab olinganini bilmasa ham. Ya'ni shuning uchun ham birinchi yilda farzandimiz bizga muhtoj bo'lgan paytda uni o'ziga ishonganroq, sevimliroq, sog'lomroq bo'lishi uchun ko'proq yonida bo'lishimiz kerak ekan. Yonida bo'lishga bu albatta tug'ilishdan boshlanadi. Keyin yana bir qizimiz savoli bor ekan. Bu onani sutini saqlab qo'yish haqida ekan. Idishga solib muzlatib qo'yish kerakmi? Albatta, o'zining maxsus idishlari bo'ladi. Sutni sog'ilgandan keyin muzlatib qo'ysangiz bo'ladi. Muzxonalarda 6 oygacha saqlash mumkin. Qanchada turadi? Keyin vanilin istilad bu vanilin nima mikrovalnovka bo'lsa kerak, opa. Vadinoy. Vadinoy banya deganda issiq suvga solib demoqchi. Suvni qaynatib. Issiq suvga solib, qaynatilgan suvga solib muzdan tushishlar maslahat beraman. Hech qachon mikrovalnovkada onani sutini isitmanglar, chunki mikrovalnovka nurlanishi oqibatida onani sutidagi bari kerakli moddalarni o'ldirib tashlaydi. Bu bunda nima deydi? There's no point. Unaqa qolmaydi buni ishlatishga kelgan. Foydasi bo'lmaydi. Foydasi bo'lmaydi.
keyin shu agarda siz ichirishga majbur bo'lsa, qayerdadir o'qigandim, mol sutidan emas, echkini sutidan qilinganini albatta. bolaga berish kerak deb. Shunaqa farqi bormi nima? Ha, farqi bor. Echkini sutini protein miqdori ozroq bo'ladi. Bu hayvon o'ziga ham qarab bilsa bo'ladi. Mana boya aytganimdek, yangi tug'ilgan moldi bolasi, ya'ni 10 kilogram bola bo'zini 6 oyda 30-40 kilogram qilish uchun mo'ljallangan bu nima moldi suti. Echki keladigan bo'lsa, echki o'z ko'rinishi jihatidan ancha kichkina hayvon hisoblanadi va uning protein miqdori ham ancha ozroq. Hayvonlarni ichida eng onani sutiga yaqinroq protein miqdori ozroq echkini suti bo'larkan. Shuning uchun smes berish majbur bo'lgan onalarga echkini sutini 5 yildan maslahat beraman va tarkibiga e'tibor beringlar. Natural narsalardan qilyaptimi? Buni hozir aytib o'tgan aplardan tekshirsanglar bo'ladi va palm yog'i qo'shilmagan bo'lishi kerak. Palm yog'i chunki yosh Palma bolani yog'i. palm yog'i yosh bolani ichaklariga ta'sir qiladi va ichaklarni ta'sirini oqibatida mana IgG, IgA, IgM degan immunoglobinlar yuzaga kelib chiqadi va bularni ortidan allergiya, ekzema, shunga o'xshagan teri kasalliklar qo'zishi mumkin. Va shakariga ham e'tibor berishlar so'ragan bo'lardim. Shakari ham ko'p bo'lmashi kerak. Chunki yoshligidan ko'p shakar iste'mol qilgan bolalardan katta bo'lganda albatta immunitetsiz va saxirga o'xshagan kasalliklar keltirib chiqaradi. Mohidil savol beribdi. 5,5 oy, 5,5 yo'qolib qoldi. Demak, kichkina yoshdagi bolalari bor ekan. 5,5, 3,5, 7 oylik bolalarim bor. Katta bolalarimni baqirib ko'p urushib qo'yaman, urib ham yuboraman. Bolalarimni ursam qo'rqgandek, lekin xato ishlarini yana qiladi. Nima qilsam yaxshi? Urib tarbiyalash umuman maslahat bermayman. Bolalar biz o'ylaymiz urganda, kaltaga yeganda xuddi tushundi, endi o'zlarini to'g'rilab oladi deb o'ylaymiz. Lekin afsuski unaqa emas. Urish bolani o'zini yaxshi tutishni afsuski o'rgatmaydi. Urish bilan siz o'zingizni unga bo'lgan mehringiz yo'qligini ko'rsatasiz. Bola kaltaga yeganda o'zini sevimli emas, keraksiz his qiladi xolos. Sizga maslahat berardim. Shu tarbiya bo'yicha ko'proq bilimlar olishni. Mana birinchi martadan inshaalloh sokin onalik sirlari 4-chi guruhini boshlaymiz. Shu kursda o'qishni maslahat beraman. 80 dan ortiq ayollar 3-ta kursni o'qib tugatishdi sentyabrdan beri va hammasi endi o'qib tugatganlarni hammalari farzandlarini tarbiyasida o'zgarishlar borligi haqida aytishyapti. Mana Robiya ham, hozirgi suhbatdoshimiz Robiya ham aynan shu kursda ta'lim olgan va u ham buni ta'kidlagan. Ya'ni albatta bilim oling. Chunki bolalarni o'zida hech qanday qobiliyat yo'q, xuddi toza qog'ozga o'xshaydi. Ulardagi muammolarni sababi onani ular bilan bo'lgan munosabati ekan. Shuning uchun bizni bilim olishimiz va ularga bo'lgan munosabatimizni o'zgartirishimiz ko'p muammolarni hal qilishi mumkin ekan. Yana bir ikkita savollarga javob beraman va keyin inshaalloh efirimizni tugatamiz. Bir yoshligida ikkinchi farzandimga homilador bo'lib qoldim. Onam tuqunimcha boqib berdilar. Hozir menga yopishib qolgan, sal ko'ziga ko'rinmay qolsam qidirib yig'laydi. Demak, onangizga berib yuborganligingiz yomon bo'lgan ekan. 3 yoshgacha bola juda ham onasiga muhtoj. Sizni onangizga berib yuborganligingiz uchun, ya'ni buvisi qaraganligi uchun o'zini tashlab ketgan his qilgan ekan. Endi psixolog yordamida ham buni to'g'rilashingiz mumkin. Ertak terapiya qilib o'zingiz ertaklar o'qing va bolangizga har doim uni yaxshi ko'rishingizni, uni hech qachon qoldirib tashlab ketmasligingizni, har doim oldida bo'lishingizni ta'kidlab ko'p-ko'p marta aytib turing. Chunki bir marta sizni xuddi tashlab ketgandek his qilganligi uchun uni ichida xavotiri bor va doim siz yo'q bo'lib qolishingizdan, ketib qolishingizdan qo'rqar ekan. Onlayn kursida, kursda onlayn o'qisa bo'ladi. O'zi kurs onlayn aslida.
Hozircha offline kurslar yo'q, faqat onlayn sayt orqali o'qisanglar bo'ladi. 2 oy davom etadi. Bu kurslarga link yuboraman keyin. Hozir Robiya yana kirmoqchi. Afsuski, Robiya chiqib ketib qopti. Demek barchangizga rahmat. Efirni saqlab qo'yaman. YouTube kanaldan ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Keyingi shanba kuncha ko'rishguncha, endi har shanba inshaalloh 18-15 da xullas shom o'qigandan keyin uchrashib turamiz. Hammangizga rahmat.